Aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini, shu jumladan kam ta'minlangan bolali oilalarni davlat tomonidan aniq yo'naltirilgan tarzda qo'llab-quvvatlash, ularning moddiy farovonlik darajasini oshirish, keksa avlod vakillari manfaatlarini himoya qilishni ta'minlash, shuningdek insonparvarlik, mehr-oqibat, saxovat tadbirlarini izchil davom ettirish maqsadida muhtaram yurtboshimizni joriy 25 maydagi aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini manzilli qo'llab-quvvatlashga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi 258 sonli qarorlari qabul qilindi. Mazkur qarorga muvofiq davlat byudjet mablag'lari hisobidan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholini quyidagi qatlamlari, quyidagi miqdorlarda bir martalik moddiy yordamlar berilishi joriy qilindi. Bular pensiya nafaqa oluvchilarga 300 ming so'm miqdorida. Bular yoshga doir pensiya nafaqa oluvchilar, mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nogironlik pensiyasi nafaqasi oluvchilarga, bolalikdan nogironlik nafaqasi olish huquqiga ega bo'lgan oilani har bir a'zosiga, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi nafaqasi oluvchi huquqiga ega bo'lgan oilalarning har bir a'zolariga, o'zgalar parvarishiga muhtoj nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalarni parvarish bilan band oilalarga 300 ming so'm miqdorida berilishi joriy qilindi. Keyingi qatlam ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi orqali kam ta'minlangan oilalarga beriladigan nafaqa va moddiy yordam oluvchilarga 200 ming so'm miqdorida. Bunda kam ta'minlangan sifatida bolalar nafaqasi oluvchi oilalarning har bir 18 yoshga to'lmagan a'zosiga beriladi. Kam ta'minlangan oila sifatida moddiy yordam oluvchi oilalarga 200 ming so'm miqdorida berish joriy qilindi. Shu bilan birga qarorga muvofiq bir necha toifa bo'yicha bir martalik yordam olish huquqiga ega bo'lgan fuqarolarimizga hech qanday cheklovlarsiz har biri uchun berilishi ko'zda tutilgan. Ushbu qaror bilan viloyatimizdagi jami 960 mingga yaqin fuqarolarimizga davlat byudjeti hisobidan 241 milliard so'm mablag' moliyalashtirdi va to'lov ishlari boshlandi. Bir martalik moddiy yordam pensiya nafaqa to'lanadigan tartibda avtomatik tarzda amalga oshiriladi. Buning uchun hech qanday qo'shimcha hujjat, ariza, boshqa hujjatlar talab etilmaydi. Pensiya nafaqa pullarini bank plastik kartochkalari orqali oluvchilarga qaror chiqqan 2 kun ichida barcha plastik kartochkalarga mablag'lar yuklab berildi. Naqd pul orqali oluvchilarga to'lovlar davom etmoqda. Nafaqani naqd pul shaklida oluvchilarga esa xalq bankining joylarda sayr kassalari orqali grafik asosida har bir mahallaga borib tarqatiladi. Moddiy yordam pullarini 8 iyunga qadar yetkazib berish bo'yicha topshiriq berilgan. Uyda vaqtincha bo'lmaganlik sababli ololmagan fuqarolarimizdan hech qanday nimaga tushmaslik so'ralardi. Yordam pulini joriy yilning 1 sentyabrga qadar bo'lgan muddatda yetkazib berish topshirig'i ko'rsatilgan qarorda 1 sentyabrga qadar olishlari mumkin bo'ladi. Shu bilan birga hozirda ijtimoiy tarmoqlar orqali 1 iyun xalqaro bolalar ni himoya qilish kuni munosabati bilan har bir bola uchun moddiy yordam tarqatilishi yoki bank kartasi to'g'ri ma'lumotlar evaziga moddiy yordam olish mumkinligi to'g'risida firibgarlar tomonidan har xil fake xabarlar tarqalmoqda. Fuqarolarimizdan ushbu yolg'on xabarlarga ishonmaslik so'raladi. Qaror bilan ushbu bir martalik moddiy yordam oluvchi fuqarolar toifalari aniq ko'rsatilgan. Har bir oilaga beriladi degan xabarlar bu asossiz. Ko'p holatlarda fuqarolarimizdan shu bank plastik kartochkadagi mablag'larni yechib olish holatlari kuzatilayotganligi sababli fuqarolarimizdan har xil norasmiy saytdagi xabarlarga ishonmasliklarini so'ragan bo'lardik. Bundan tashqari qarorga muvofiq temir daftarga kiritilgan hamda bir martalik moddiy yordam pullarini olmagan ehtiyojmand oilalarga saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan ushbu oilalarning har bir a'zosi 20 kg'dan bepul un tarqatilishi ko'zda tutilgan. Buning uchun tuman shahar hokimliklari, sektor rahbarlari bilan birgalikda har bir mahalla fuqarolar yig'inlari bo'yicha bir martalik moddiy yordam oluvchilar hamda temir daftarda 2022 yil davomida bo'lgan oilalarning ro'yxatlarini saxovat IDMUS bazasidan olib bir martalik moddiy yordam tarqatish vedomostlari bilan solishtiradi hamda un berish lozim bo'lgan oilalar ro'yxati shakllantiriladi.